Manga qaranglar, ey. Ye, billada keling, aylanib ketasiz, kammi deysiz, hech kim qaramadimi sizga, nima xizmat? O'zi uylanadigan bormi, yo'qmi manga? Nimaga mana shunaqa chiqmaydi, ey, manga er? Ha, biz qayerdan bilaylik, qo'ydi qo'ltig'i. Ko'tda yaxshilab yuvmagandir, usti aylanib ketay. Tavba qildim. Shuncha buqaga ko'zimni suzyapman, lekin bittasi ham qaramayapti. Ha, yo'g'i, ani tovaringiz ham 18 yasharlik basda aylanib ketay qarataydigan. Ye? Hech bo'lmasam birontasi qarasin manga, uylansin. Yo, tavba qildim. Aylanib ketib bitta latdan ushlab solishib yuravermaysizmi? Mikrofonda ushlab, ashulani aytib, "Bog'imda nastarim bor, gullaydi har yil bahor" deb, a? Nima dedingiz? Manga er kerak, manga er kerak. Er, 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 er. Ha, erni eningiz ammasidan olamanmi? Ye, aylanib ketay. Tuppa tuzi qatiqsirab qolibsa, ko'z tegmasi. Ye, pillati. Bo'linglar, manga er kerak. Qaranglar, man shunaqa asal qizman-da. Voy, молодец, aylanib ketdi. Chiroyingizga otdi qatig'ida sizni. Bitta bo'lsangizda siz. Voy, millati.